진 디렉터, sen chiqib ket. Neymiş bu? Yana bir so'ray. Zodi neymiş bu? Ayta! Ayta! Sho'jin. Hujjin. Yo'qol. Sende kızım yok. Derhal yo'qol. Gen direktor, bunun kötü köprüsünü göstertip, haydi yutunla, çapsan bulunla. Aka. Anlamayıp atamsa, man berip, onu derhal yolga sap koy. Hop, lider. Hammani qilganman. Lider. Hammasi mening xatoligim. Bir ish chiqib qilib, menga pul bak jiddiy lozim bo'lib qoldi. Shunga pulni deb bu ishni qilgan edim. Lekin men hammani qilganman, lider. Seni gepingni anlig'im kelib akagizmidim. Pul bak kerak ko'p ketgachga. Rasma, endi hergizmi bundaq ish qilmayman deb kesib ayta olamsan? Shundoq, lider. Gen direktor. Şu tatlı seni kıymetçiyi mi kılıversen mi açığım çıkmaydı? Baldi, bu işini hiç kimge tınıkıcı bulma. Çıkıp git. Ona çıkıp gidin la. Gen direktor, hakla körüp kalmışsın. Esini tut. Lider bu işlerini unutup get demekçi. Tamam. Angliyadagi maktabiga telefon qilib uni o'qishdan to'xtatib. Sana shundoq ishlatdim. Shundoq hurmat qildim. Hatto fursatni berdim. O'zing qilding. Bundan keyin nega borsan, nerda tursan, gen direktor mas'ul bo'ladi. Gen direktor Piyokatibni ishdan bo'shatib. Xo'p.
Mudir. Ular hamma ishni bitirib qilib bo'lgandek qiladi. Shundaqmi? Qaltisqo. Jon lider qaltisgan. Bu ishni boshqalar tinmabdi. Albatta shundaq qiladi-da. Bizmi o ishlarni bilmaymiz-ku, to'g'rimi? Shundaq deymiz-da endi. To'g'ri, mudir. Shundaq deymiz, ha? Anlasam, Janshujining yenda katibi yo'qmish. Atrofida hozir bir muncha qo'g'dug'uchilar bor ekan. U shaxsiy katibini ishdan bo'shatib yetibdi-dek. Amasa toza yolg'izlik tatib yetibdi-da. Odam qancha yolg'izlik tatgan siri muhabbatga shuncha intiladi. Piyav katib geldi. Piyav katib. Xenim. Kechiring. Sizga avarchilik deb berdim. Yo'q, xenim. Sizni yaxshi qo'g'diyammidim. Xenim. Piyav katib. Xenim. Xenim, o'zingizni obdan asrang. Sizning salomatligingizni asrang. Meni ketdi deb ko'nglingizni buzmang. Sadi kimning qilgan ish ekanligini topmay qo'ymayman. O nemishqa undaq qilgandi? Sho'jining nima qilgani bu? Sirtkilar bilsa, bizni nimamida? Eshitmaydi. Agar bu ish oshkorlanib qolsa, sizga, shirkatingizga gap Bo'ldi qil. Bu ishni bilmaganlar bo'l. Ben ketdim, lider. Bu bir necha yil ko'p jafo chekdingiz. Xonim, meni kechiring. Sizni ko'p avor qildim. Ay, bu shuncha cho'ng qo'rada hammang turib, ko'p jonli bir odamni ep ketsa to'sishmidingmi? Hey, biz qandoq to'salaymiz? To'rishdak, to'rt epmangan tursa, biz qandoq to'salaydik? Qo'rqdik shu. Ular epmangmidi? Yo'ndan akam o'zi mangdi. Nima? Yo'ndan o'zi mangdimi? Ha? Ha? Asta! Pishaningizga urib yemay. Aytinglar, ular zodi kimlar? Nimishqa yo'ndan akamni ep ketdi-da, ha? Rejissor, siz bilasiz-ku deyman. Hammani qilgan, hammani san qilding, bildingmi? Hammani qilgan. Hey, bo'ldi. Mendigingiz u, ha? Hamma ishni o'zingiz terib, qo'nshuga endi döngamdikin, ha? Shu, hamma ishni mushu qo'nshu degan bir nima qildi. Asta, endi qandoq qilamiz? Demamsiz, ha? Demamsiz. Nimishqa demaysiz? Ayting. Yo'nanaka. Ne bo'ldi? Chiliq hurib ketibsiz. Kichik opamdan anglab, qo'rqib ketdim. Hech qisi yo'q. Ko'nglingizni tushunaman. Endi mendan yashirmasangiz bo'ladi. Ay, yo'nanaka. Xo'jayin, bir qach short keltiring. Ma'qul. Muzlavatamsiz. Short istingiz, o'ngishilib qolasiz. Nimishqa mana buncha olib yinsiz? Qani, elanglar. İşçağa. Tezroq. Bumi bo'g'ini. Uyga qaytgandek bo'ldi.
Menimi kutadigan, yana taqa issiq sho'rp ichib ol deydigan xaridorim bor ekan. Hammani oldingizmi? Shundoq. Hammasi rost. Toza til anglabsizda. Til? Uni til angladim degili bo'lmaydi. Albatta. Ata-ona bo'g'ichining bolasidan ansirishi yo'liq. Shundoq. O deganingizmi rost? Qaytib kelsangiz bo'lmamdi. Oilangizdagilar bilan birga tursangiz. Tuqqanlaringiz bilan demoqchiman. Ailemga? Yo'qnan aka, meni aldamay bo'ldi. Men hammani ko'rdim. Suratıngizni, diplomangizni, uyingizdagi hamma narsani ko'rdim. Nima? Angliya Oxford universitetida o'qiganingizni bilaman. Başta bundaq ishlar kinoda chiqarmikin deb o'ylab ekanman. Sizni ko'rib, haqiqatan hayron qoldim. So'ng meni kutib turib ekansiz-da, meni Oxfordning doktorimikin deb qoldingizmi? Yo'qay, undaq demadim. Aniyar, Nima? odam o'zini chaqlashni bilish kerak. Nima demoqchisiz? Unda xiyolni sizmi, menmi qilsam qamlashmaydi. Nimishqa? Nimishqa qamlashmaydi? Nimishqa? Nimishqa desangiz. Chunki biz qattiq o'xshamaydigan boshqa bir dunyoda yashayapmiz. Nimishqa? Nimasi o'xshashmaydi ekan? Yeydiganimizmi? Kiydiganimizmi? Hatto xiyolimizmi o'xshamaydi. Uygansakli bo'lmadimi? Shu. Men uygansakli bo'lmadimi deb ekanman. Biroq unda oson ish yo'q ekan. Mushtabda qo'sug'im ko'pib, yerilib ketayli deb qilyapman. Yo'qnan aka, bu gaplaringiz zotli chek bosmadi. Aralashib baqmay turib bo'lmaydiganini na'dim bilasiz? Texi bilishmay turiblar nemishqa bo'lmaydi deb kelsiz bu kepons qamlashmadi. Biz uchun u mangu amalga oshmaydigan bir tush. Shujin. Boshqalar bilan ko'rim yo'q. Men izchil sizni qo'llab kelgaydim. Bu ishingiz menga toza yoqmadi. Tog'a, rost dedingiz. Hammasi mening xatoligim. Bu qitim xato qilganimni bilaman. Biroq men dadamning haqni majburlab tengishlarga zotli chidayolmadim emasmi? Men bu odatdagi oyliqcha odamlarda kinolarga borsam, nega bag'im kesishga borsam, yenimdagi pulim yetam deyatmanda, ish qilib borini xashlasam, erkin ozodi yashasam deyman. Mening odatdagi qizlardek oddiy turmush kechirgim bor edi. Lider, tayyor bo'ldi. Aras, bugun Shujinning ishini qanday o'rlashtirdinglar? Bugun shu Sayyin xonim bilan ot minigil bor edi. Uningdan boshqa hech ish yo'q, lider. Shujin, bundan keyin qandaqli ishing bo'lsin, mening ruxsatimsiz hech nega bormaysan, bildingmi?
Çoqum o'rinlashtirish bo'yicha bo'lish kerak. Yana vaqtga qattiq rioya qilishing kerak, uqdingmi? Dada, to'la eg'izini g'erishlama. Jin direktor. Xo'p, lider. Ha, qandaqsa ahvol bo'lsin, uni yolg'iz chiqarmanglar. Hech nega bormasin. Qarab tur. Naga o'rib, naga turdig'ini xabar qilib qolmay. Yana naga bormoqchi bo'layotganligini, shu vaqtda nada ekanligini mo qoldirmay menga doklad qilasan. Bildingmi? Xo'p, lider. Uni atkach tamoq vaqtiga ish o'rlashtirma. Xo'p, lider. Uni tamoq yegil olib boramsiz? Kim bilan ko'rishligini deb bering, bilib qolsin. Bo'ldi, hojati yo'q. Shu chaqda ko'rsin. Dada, men Qilgan ishlaringni o'ylab baq. Bugun sirtqa chiqqili qo'ygunimga shukrdigina avval. Kim seni bir muncha ish berib satlasin debdi. Dadangning ochig'ini bilmadi. Yaxshi turdinglarmi? Apamchi. Bakli enchika o'ylab ketyapsan, ha? Shirkatning ahvoli-chi? Gazetdan o'qsam, Nyu-Yorkning bozor ahvoli toza yaxshi emasdaq-ku. Qo'linglar bo'shsa, bir kelib ketinglar. Hech qanday ish yo'q. Xotin olay deyman. Yo'q. O bosqichga kamidoq dahi oz qoldi. Dada, meni obdan tushunasan-ku. To'g'ri. Albatta. Ma'qul. Mangayli. Aka. Nima? Kechirgin. Sen meni deb Nima deydi ekan deyman. kechirgin. Sana quruq rahmat etishdan boshqa hech nima qilib beramagidek emas. Aka. Rahmat sana. Rahmat. Nima u gaplarni qilsak bo'ldi qila. Men uchun ko'p ishlarni qildim. Aka, azaldan menga birisi bunda qilib boqmagan. Rahmat sana. Bo'ldi. Xudob. Rahmatingni qabul qildim. Bu qabul qilish tegishlik. Men ketdim, ha? Ay, tura o'rningdan. Soat necha bo'lib ketdi, ha? Ishga boramsa, bo'lmamsa. Tura. voyjon bo'ldi qilig'i. Hey Jin, nimalarni deydigansan? Shahzoda yunglanni oqatliq shahzodamikin degan miyding? Kallang bormi yo'qmi sening? Voyjon. Bu aqlsiz. Nimandaq sarang nemisan? Hey, qara bu Diana deganga. Oningdek bechora holga tushib qolgan bo'lmasa, diqqat qilib yur. Nemishqa? Yanaq nim bo'pti. O to'y qilgandan keyin erning oshnisi borligini, o'zini qat'iy suymaydiganligini bilib ajrashdi-ku. Oxir nim bo'ldi? Qirq barabamayla hamdan ayrildi. Uning havas qilgan nimasi bor? Men hargiz sana yomon bo'lsin demayman. Mayli shahzoda bo'lsin yoki divona bo'lsin, qiz bol degancha o'zini yaxshi ko'rgan odamga tegsa, haqiqiy baxti ichildi. Voyjon. Zodi nim bo'ldi sizga? Nega bordingiz? Azroq ishim chiqib qolgan. Ish, qanday ish ekan u? Cho'ng ishmi emas. Chiroyingiz bekli sulg'ung'u. Nada? Cho'qim bir ish bo'ldi. Qiz do'stingiz bilan yomonlashib qoldingizmi? Mening nada qiz do'stim bo'lsin. Unda qish yo'q. Aras, sizga deydigan gap bor edi. Mang'imi? Yakshanba kuni men siz bilan birga boraymi? Nega? Har yakshanba kuni bardaga yegichi. Daril tamg'imi? Ha, shundoq. Turib turing. Inigana. Xinem. Yaxshi turdingizmi? O'zingiz yaxshi turdingizmi? Nihoyat yaxshi. Oldin qitim piyoka atib telefon qilib ekan, sizdan bek ansirgan edim. Yaxshi turyapsiz. Yaxshi. Oy,
Ovozingiz titraydi-ku. Yaqay, sizni ko'ygim kelib shu, boshqa ish yo'q. Voy, bir ish bo'pti-da. Mening qishimga bir kelsangiz bo'pti ekan. Ma'qul. Yakshanba kuni kelalamsiz. Yakshanba kunlari Darletamga boratdingiz-ku, enigana. Shu yerda ko'rishamdik-ya. Ko'nglingiz yerim bo'lganda sirtqa chiqib aylanib kirsangiz o'ngishilib qolasiz. Amsa shu yerda ko'rishaylik, ha? Ma'qul. U yerga borganda oq ko'ngil odamlar bilan tanishib qolsangiz, ko'nglingiz ko'tarilib qoladi, xonim. Ha, shunday bo'lsin amsa. Ma'qul. Kelishdik-a? Yakshanba ko'rishaylik. Ma'qul. Amsa, men ketdim, ha? Ha, ma'qul. Unda xos yakshanba kuni ko'rishaylik. Ma'qul. Yungnan efendi. Yungnan efendi. Men Şurcan. Bilmeptimen. Ha, bu yoqqa qo'yinglar. Ayaga. Astara. Voy, Yo'qotib. xonim. Yaxshi turyotamsiz. Ahvolingiz qandaqroq? Salomatligingiz yaxshimi? Yaxshi. Sizning-chi, xonim. Yaxshi turyotamsiz. Nemi yaxshi. Yungnan efendining xabari bormi? Men uy ko'chish bilan aldirash bo'lib ketgachga shunga Onunğa bir munch ish terib berdim. Biroq u bilmem, mening ko'nglim bek yerim. Pevkatib sirtda ko'rishsak bo'pti ekan. Ha? Sirtda lider o'qib qolsa, yana chatoq chiqadi, xonim. O'chaqda qanday qilamiz? Hech qisi yo'q. Siz ansirmang. Biz bir yan deb ko'rishaylik. Ma'qulamsa, shundoq bo'lsin. Görüşmegeli uzun bo'pti. Hey, Çinyon'dan efendi. Yaxshimisiz? Bu yoqqa keling, sizga deydigan gap bor. Ha. Aldığın qitim Koreya restoranidan zakaz qilgan 10 sudanning ishi yo'q chiqdi. Ha. Mundaq gap Çinyon'dan. Ha. Bundaq ishni deyishmi bek beyatgan. Biroq yuqori buyruq qildi. Siz mas'ul bo'lgan rayonlarga soni boshqa birisi to'shaydigan bo'ldi. Nima? Nima sababligini men bilmayman. Bu buyruq lider ishxonasidan keldi. Bildim. Nima ish bo'lgan edi? Nima ish bo'lganligini bilamsiz? Bilmayman. Men ketdim. Rahmat sizga.
Hazır hanım dostu bilen kahve kamdal eder. Özüm yalğız kırman. Bommas mekin hanım. Nädiligini bilsеңiz bolmadymı? Meni arqışıktan kaçıp ketem degen dep ansirap atamsız. Qani kirin. Xenem. Pyokat. Xenem. Pyokat. Meni kechiring xenem. Sizni ko'rib, o'zimni taqa tutamayapman. O'tiring. Ötkende dadam onu bekle usal qildi. Şuna onundan kechirim so'ray dedim. Biroq faqat amal qilolmayapman. Men uchun onundan kechirim so'rab qo'yam. Onunla hech ko'nglim sizga. Ko'nglingiz bek yaxshijimi siz? Mening qilalaydig'im shu ekan. Onu bek uval bo'ldi juma. Salomatligingizni ko'p asrang xenim. Yok atib. Hanım hazır at minib atıdı, Leder. Şu sayın hanım bilen birge. Nima? Mush yagim birga ketdi-ku. Soda nima ish bo'ldi? Leder, hanım belgi meydanından yolu çıktı. Shojin. Sizning näringiz qayerligini bilamsiz. Mushunda qalatdim chidab turayotganingizni hayronman. Sizning o'rningiz men bo'lsam 1 minutga chidamayman juma. Uydan qochib chiqib ketib ularni pushaymon qilg'izatdim. Sizning o'xshamaysiz. Mening shunda qilg'im bor edi, biroq petinolmayman. Hammasi sizning bakli oq ko'nglingizni bo'lgan. Do'tligingizdan dang-a. Yana bir mezgil chidang. Bu kunlarmi o'tib ketadi. Emisman mangay. Ma'qul. Xo'sh, xo'sh. Hanım başına çıktı, hazır bana emez. Hop Leder. Ayzi ulardan maaş ilib ishlayotgan bo'lsa-mu, haydayman deb haydamdi. Uning ustiga u ayol kishi tursa. Hey, bo'ldi qiling-a, chekivamay gap qilsangiz-chi, ha? Gap qiling-a. Hey. Ayzi xonam. Hey, Ayzi xonam, biz bu yerda. Ha, Ayzi. Keldingizmi? Yaxshi turdingizmi? Uyni ko'chib oldingizmi? Xizmatchi. Men yaxshi turyapman, aka. Yaxshi turyapman, chanqo'yapman. Teras. Bu xatni Nima xat bu? xenim yo'nan apandiga berib qo'ying degan edi. Asli o'zi kechirim so'raydi degan. Biroq hozir uning sirtqa chiqmag'i qiyin. Cho'qim musha ablaqning qilgan ishi bu. Kim biladi? Yilqi bir odamni yo'nlarning ish o'rniga berib, uni surishtiribdi degandingizmi? Yana texi yolg'andan suzakas qilibdi deyapmantangiz. Yo'qnan shu restoran suaparman deb bormasa, jonlidir bayqiyolamdi. Demak, meni qilgan mushu astajib o'chig'im kelib ketyapti-da. Mening telefonim kel.
Vay, Yaxshimisiz? POS xonim bo'lamsiz? to'g'ri. POS xonim bo'lamsiz? Men shu, o'zingiz kim? Yaxshimisiz? Men Uchur jurnalining muxbiri Chinyojin bo'laman. Chinyojin muxbir. Nima ish edi? Janshujon xonimni ziyorat qilay dedim. Alsam siz shaxsiy kadr ekansiz. Uning bilan bir yoqda ko'rishaylik dedim. Janshujon xonim chiqmasa siz bilan ko'rishsam bo'ladi. Meni ziyorat qilamsiz? Bu Ma'qulda. Ma'qul amsa, kelishdik-a? Atidal vaqtida ko'rishaylik. Bo'ladi. Xo'sh. Qandaq? Ma'qul dedimi? Ma'qul dedi. Bek yaxshi bo'ldi. Kilaringlardan muqovizga Janshujonni basayli. Qandaq? Qandaq ko'rishadigan bo'ldinglar? to'g'ri. Yeshil rangli kiyim bilan qalpoq kiydigan bo'ldim. Agar u biz devatgan Yojin degan ayol bo'lib qolsa qanday qilaman? Cho'qim shu. Qanday bilasiz? Ko'nglim tuyuvatidi. Eri talog'i qaraganda xudini nemishqa tuyib qoladi bilamsizlar? Ko'ngli tuyug'ashqa bilib oladi. Ko'ngli tuyug'ashqa. To'g'ri deding. To'g'ri. Ishlar bog'lanishli bo'lyapti. Demak, hammasi musha Allohning qilgan ishi. Bu o'lgur. Qaysi kunilar bu yerda o'ltirib ketgan edik. Mana endi bu yerga yana keldik. Xayr tuyulayotganda rostini aytsam, sizni bek yoqtirib qolgaydim. Kechiring. Bu ishlar yolg'on bo'lib chiqib edi, ko'nglim bek yerim bo'ldi. Bu ishlarni bilmasamla bo'lmamdi deb ketdim. Mening hammadan bek ansiraydiganim lider emas, balki Shujin. Shujinning bu muhitdan ayrilg'isi bo'lg'ashqa shunda qilgan gap. Bu ishni beshidan o'tkazmagan odam hargiz tushunmaydi. O bardoshlik berolmay qolamdiki deb ansirayman. Şirketning ishiga kelsak, menga qo'yib bersa, hargizmi bo'sh tutmaydim. Biroq akamning maydonida turib, shunday qilmay bo'lmadi. Kechiring, mendan ko'magaysiz. Bilaman mudir. Hargizmi sizdan ko'mayman. Rastilla, pulni deb shunday qildingizmi? Yo'q, hargiz pul uchun unda qiladigan odam emassiz. Gerçi tanışqanımızga uzun bo'lmagan bo'lsa-mu, men osonlikcha odamni xato tonimayman. Siz hargizmi pul uchun undaq ish qiladigan odam emas. Bu qatimqi ishda sizga yuz kelmayman. Bu ishlar bo'lmagan bo'lsa, qanchalik amroq bo'lib ketar edim sizga. Balkim peshonimizga putligini shudir. Ha, hop. Ma'qul. Ma'qul dedir. Xidim uy keldi. Hop. Marhamat. Ha. 2948-ko'cha.
Şendao Çingu şirketi mi? Ma'qul. Men sizni tanıştırdı deyman. Ma'qul, uqdim. Men boshda berib qarab baqay. Bir ish bo'lsa sizga telefon qilaman, ha? Aka, Ma'qul. ben geldim. Rahmat sizga. Nima bo'ldi? Xizmatingdan iste'fo berdingmi? Anglabsan-da? Shundaq. Nima bo'ldi? Ko'ngling yerim bo'layotgandi. Albatta, yerim bo'ladi-da. Bo'ldi. Bu tunji qatimligi bo'lmasa, ishni boshdan boshlashga odatlanib ketdim-ku. Hech qisi yo'q. Mushuning o'zi zo'r boyliq. Shundaq-ku? Aka. O qizni rostla yaxshi ko'ramsa? Nima? Cho'qim shundaq. Oldin ketdim mas qaytib kelganingda ishdan haydalsammi rozi degan eding-ku. Rostku aka. Yo'qolgan ishga aralashmay, o'zingni bil. Ani yerga obdan qirg'inama. Uqdim, biroq Yo'qna. Men bor. Yo'qnan, tek yapmadingmi? Yo'q teqi. Qancha, sanmi borkansan-ku? aka, ben chiqib ketay. Yana nim bo'pti uningga? Voy tang. Uy ichidagilar yaxshi-da? Ular yaxshi. Aras. Nima bu? Bu Sho'jan xonimning xati ekan. Ansirma, pul emas. Baya ayzi bilan ko'rishgan. U Sho'jan xonim chiqalgan bo'lsa, o'zi keladi deydi. Chiqolmaydi ekan. Sirtqa chiqamayib ketibdimi? Uni uy yo'lamdi. Turmaning o'zilg'u. Tuqqanlarga bir obdan odam ekan bo'lmasa, dadisi bir g'alita odam ekan desa. Hey odam, siz bormi? Bo'lmay ne ko'rma. Ajab to'ydan bu xotinni. Nima deysa? Kirib uxlamamsiz. Uxlayamamsa. Uxlashdan boshqani bilmaydigan nima bu? Men chiqib ketdim amsa. Ma'qul, yaxshi ish ko'ring. Sen baldiroq uxlagan, ha? Yo'nan efendi. Men Sho'jan. Gapni nereden başlashimni bilolmayaptim. İlgari bir necha qitim xat yozay deb o'yladim. Biroq nima deb yozishimni bilolmay tashlab qo'ydim. Bugun bu xatni yozmoq menga shunchalik tezkib bo'ldi. Meni afv qiling. Siz menga endi mendan kechirim so'rayman degan edingiz. Biroq o'ylasam sizni baloq tuqqanimdan xijil bo'lyapti. Meni afv qiling. Hozir yaxshi turyapsiz. Yana heliq tanarkat oyog'ingizga kelyapsiz. Aramizda asligidek nurg'un ishlar yuz beribdi. Ma go'zal aslamlarni qoldiribsiz. Aksicha men sizga bir muncha ko'ngilsizlik terib beribdiman. Meni afv qiling. Keyin ko'rishib qolsak, sizga rahmat aytaman. Sizdan afv so'rayman. Salomatligingizni asrang. Her gün uyda görüşüp, bugün sırtda uçuruşup ikimiz er xotinlarda kesip kaldım. Hoş bo'lyapti men. Shundaqmi? Nima bo'ldi? Ranjib qoldingizmi? Er xotindek deb ketsangiz, men qirib qolgandek his qildi ekanman. Biz to'y qilish yishidagi odamlar-ku. Shundaqmi? Mushu munosabatimiz birovdan turmamdi. Majbur put qo'limizdan tushib nima qilamiz? Hozir er xotinlarda to'y qilib bir-biridan ko'ngil sovib qoldigan ishlar baxshi ekan. Qo'sha. Sizning dilingizga azor yetib qolarmiki deb ben ansirayman. Nima deganingiz u? To'y qilgandan keyin to'la ayollar o'zini tashlaydi deydi ekan. Sizni undaq bo'lib qilishingizni zodi qalamayman. Ma'qul, uqdim.
Ay, ne var sen? Chiqib, aylanib kiray deyman. Sırtqı çıksan kanışa mı? Chiqib material ko'rib kiray. Yanıcı. Yana ne var sen? Hech nega bormayman. Rasma. Ha, Amisi işin tügüsülü berip dadam bilen körüşkin. ishim tugisila, dadamdan qishig'i boshlab bering. Angladingizmi, jin direktor? Ay, Şojen. Guangzhou'nun motosikletida o'ltasangiz yaxshiroq bo'ladi. O'xshash. Nemisi o'xshash bo'ladi. Bu yerda o'ltirgan yaxshi ko'rgan odamingizning orqada o'ltirsangiz, albatta yaxshi bo'ladi-da. Nimalarni deydigansiz? Kim yaxshi ko'rdi-ku uni? Siz yo'q, yaram bo'lib o'tamsiz. Yo'q, ay. Qara u ishkisiga. Kela, kela. Siz ko'rinishda o'xshashda qig'ini bilan, amaliyotda Yevropa bilan Italiyaning fasoni zodi o'xshamaydi demoqchimisiz? Ha, bu kostyumning tasmasi yo'q. Shunga sifatli kerak. Agar bu kostyumga ko'mish rang galstuk taqalsa, Yevropa uslubi chiqadi. Bu ikkisi to'lin moslashadi. Yevropacha uslub chiqanda? Sencha bulamdikan, ha? Mudir, sizga kostyumdan ko'ra o'zimizning formasi bekrak yarashatdi. Qanday kiysan bular deb sendan so'ramadim. Kechir. Jon liderning kimni tamoq bilib boshlab kelganligini anglamadingmi? Uning Angliyada o'qiganligini o'ylashmasak bo'lmaydi, to'g'rimi? Jon Shojinni. Bugun maktabga boramdi. Yo'q. Tuychang tarafga men. Qani. Tuychangga boradigan ish bo'lsa, lider bilan sotsietida ko'rishmoqchi bo'lgan. Tuychangga aytar. Ko'taralamsan? Chata yo'q. Aka. Bulayli, bulayli. Tez bulayli. Bu yoqqa. Tez. Tez bulay. Bu yoqqa. Daim kep turğunuzdan özlü itətdi. Ponçala avar bulmuşsunuz mu bular? Nerede avar bolumuz? Muşu balalar yardımlaşıp yerimiz dep şu. Bana rahmet etmişsiniz mi boladı? Hammamiz o'xshashlar yolg'izlikning azobini tatgan. Shunga bizmi inalarimiz, singillarimizni yat etib turamiz. Aras, ular sizlarga yordamlashib bu yerdagi bolalarni tanqid qilishayli deydi. Ondaq bolsa yaxşı bulatdi. Biroq bularmı? Hammanglar aldırashtirsanlar. Aldirash ishlagan odam mehr muhabbatga texmi muhtoj bo'ladi. Mudir, ma'qul dana bo'ldi. Amsa bundan keyin hammamiz urug' tuqqan bo'lib o'tgidekmizda. Çay içanlar. Mom keldi. Bu yoqqa tez. Ay, balalar. Yaxshirdinglarmi, ha? Niyat turing. Top tepib otamsizlar? Chiliq-chiliq tarlab ketibsizlar-ku. Maktab mudiri bilan ko'rishib chiqaysizlar, o'ynab turinglar, ha? Ma'qul.
Özüm yalğız kırman. Biroq bu qani. Men mishat saqlab turay. Bek yaxshi bo'ldi. Kichik do'stlar cho'qim xo'sh bo'ldigan bo'ldi. Rahmat sizga Yonan apandi. Arzimaydi. Men yolg'iz qilayotgan ish bo'lmasa bu ya. Sizga ko'p rahmat. Qani, sizni kelmaydigan bo'ldi dedim. Bek yaxshi bo'ldi. Qani. Sizni tanıştırıp qo'yay. Bu ishchilar uyushmamizning boshlig'i Jinyonan apandi bo'ladi. Yonan efendi, uzun bo'pti ko'rishmagin. Shundoq. Yaxshi turdingizmi? Sizlar tanishamsizlar? I love you, I love you, I love you. 내 맘이 보이지 않나요? 이제는 내게 기대봐요. 그대가 실큰 우리 돼줄게요. My love, please tell me. My love, please don't go. My love, 내 삶의 마지막까지 그댈 사랑할게요. My love, please tell me. My love, please don't go. My love, 그대의 환한 미소로 내게 대답해줘. Oh my love. How much I love you.